Assalomu alaykum. Qandaysizlar? Qayerdansiz? Chapayevdanman. Chapayev. Kaleli. Kalelining bachalari bir like bosib, Bitta like bosingizlar, aynalar, shu Atlısı. Bundan avval aylanmamıga bosinglar. Qanday borib, qanday kelasiz? Чётко bor. Dokument bor edimi? Dokument yo'q edi, 2 yil yo'q edi. 2 yildan O, assalomu alaykum, Ayna. Yaxshilarmi, salomatlar yaxshimi, aynalar? Ko'rib turibsiz, mana shu Hijama Centerdamiz, Fitabushga. Mana shu yerga kelib tushasiz, kayf qilasiz, ayna, kayf. Ba'zanlar bor, nas chekib kayf qiladi. Ba'zanlar bor, hali aroq ichib kayf qiladi. Biz bo'lsa mana shu Fitabushga tushib kayf qilamiz. Ayna, kelib turib, bemalol, qo'rqmasdan kelib turib Fitabushkaga tushib damasangiz bo'ladida. Bu полный haligi, nima deydi, aynan shu sovg'alarda jo'g'atadida. Mana shu yerda o'tirib biz kayf deydi buni. Aynan shunday issiqlardir, shu tanangizdan chilkillab turib suv og'adi. Aynalar, Fitabushka, keyin buni massaj, manual terapiya deydi. Keyin undan keyin hijama, uchovi 2500 rubl. Ana shu yerga kelib turib hijama qildirsangizlar bo'ladi, aynalar. Ko'rdingiz, ayna. Нормальный da, ayna. Ba'zan birodarlarimiz bor, грыжа bo'lgan. Грыжа bo'lgan aynalar ham shu yerga kelib turib Fitabushkada o'tirib turib bir manual terapiya. Shunday manual terapiya bo'lsa, shu massaj. Bitta hijamani qiladi, shu sen ko'r, men ko'r bo'lib ketadi. Shundayga nasib bo'lsa yo'q. O, na грыжа bor, na мрыжа bo'ladi. Aynalar, kelaveringizlar qo'rqmasdan. Keyin bu aynani ham aytib o'tsammikan, buni qarang, ayna, mana shu qaysi jonboshingizda bo'lsa birda surat turibdi. Bu Xurshid aynam граница ga borib keladi. Shu Xurshid aynamman граница ga borasiz, keladi. Kim borib kelsa, shu aynamning nomidan, misol uchun, shu aynamga kim agar borib kelsa граница ga, kelgan odam 1600 rubldan скидка. Именно shu Xurshid aynaman kim borib kelsa, kelib turib mana shu yerga kelib hijama, Fitabushka, manual terapiya, uchovi 1600 rubl. Bemalol borib kelaveringizlar, aynalar. Kelib turib mana shu deb kattalikni qilib o'tiringizlar. Aynalar, o'zimizni, misol uchun, salomatligimizni tiklaymiz. Salomatlik bo'lmasa, ish pish hech narsa ko'zga ko'rinmay qoladi. Salomatlikni tiklaymiz, aynalar. Jonlaringiz omon bo'lsin, o'zlaringizni asrangizlar, kelingizlar, hatman kelingizlar, aynalar. Sizlarni men kutib qolaman. Har kun shu yerdaman. Metro Kotelniki, улица Строителей, дом 2. Mana shu yerdaman, aynalar. Ekranda telefon nomerlarga bemalol telefon qilingizlar. O'z Agar Xurshid bilan граница, Xurshid bilan kim граница chiqib kelsa, shuning hammasiga 1600dan. Shu mashinamen kelgan kuni, mashina прямой keladi, 1600dan shu yerda hijamani oladi. Shu yer прямой kelgandan keyin. Ha. Ha, mana shu yerga keladi ekan. 1600 rubldan. Ana, bundan boshqa qancha kerak, ayna, скидка? O'zingiz asrang, gazini bosing, срочно граница ga boringizlar, keyin kelib shu yerga hijama qilingizlar. Assalomu alaykum. Qandaysizlar? Qayerdansiz? Chapayevdanman. Chapayev. Kaleli. Kalelining bachalari bir like bosib, Bitta like bosingizlar, aynalar, shu Atlısı. Bundan avval aylanmamıga bosinglar. Qanday borib, qanday kelasiz? Чётко bor. Dokument bor edimi? Dokument yo'q edi, 2 yil yo'q edi. 2 yildan beri без dokument dedingiz, Reestr reestr bor dedim. edingiz, ha? Inami barodar ham reestrda ham biz solboz без dokument. Brend tag'an berdimi граница? Yo'q, brend tag'an bergan. Sizni urushgan yo'qmi, o'tmaysan degan yo'qmi, hech Hammasi чётко. Bunaqa ayt. Tavsiya berasizmi qaynalarga? Конечно, borib kelingizlar, reestrdagilar. Assalomu alaykum aka, siz yaxshimisiz? Qayerdan? Bu yoqdan. Regardan bo'lamiz aka. Regardan qanday borib, qanday kelasiz aka? Законni borib Dokument keldik. Bor edimi? 3 yillik dokumentim yo'q. 3 yildan beri без dokument edingiz, ha? Reestrda bor edingizmi? Yo'q. Yo'q edingiz. Черный списка ham yo'qmi? Biron kamidi bo'ldimi? Bironta so'radimi? Sen nimaga 3 yildan beri без dokumentsan demadimi hech kim? Yo'q. Akalar bormoqchi bo'lsa, bizga telefon qilib boraversa, tavsiya berasizmi? Moshin qanday, водитель qanday? Moshin чётко. Regarni bolalar ko'rib turgan bo'lsa, bir like deysizmi? Like bossin, ha. Abdush akani nomiga. Ha. Aynan qandaysiz? Zo'rsizmi? Qayerdan bo'lasiz? Men bo'lsam, Guliston, земляк. Qanday bor, qanday kelyapsiz? Вообще ishlayapti. Yagon kamidi yo'qmi? Brend, mashin qanday, водитель qanday? Mashina вообще комфорт. Bemalol bor. Водитель боят пара. Водитель пара. Tavsiya berasizmi aynalarga? Mana shu. Gulistonning mana shu xalq bachalari ko'rib turgan bo'lsa, bitta layk bosing, по-братски. Hammamizga bittadan layk bosing. Shu aynaning nomiga qana 100 ta layk, jigarlar. Ayna, qandaysiz? Zo'rsiz? Qayerdan bo'lasiz? Lenskiy rayon, Sultonobod. Lenskiy, Sultonobod. Bizning juda ham ko'p подписчик larimiz bor Lenskiydan. Sizni ko'rib turgan bo'lsa, bitta layk bosib, Lenskiydan bachalari ba pesh deb ketsa qanday? Yozingizlar kommentariyaga, полный рост ba pesh.